Hocam rejesini tuzamız mı? Ağanı yapı barakan dedim ki Nevzat. Hamadan bir iltimosim bor. Polat og'a birimizga qattiq gapirishi mumkin, hech kim qarshi chiqmasin. Yoshlik vaqtimizda hammamiz yashirib sigaret chekdik, kafega bordik. Maktab paytlarida vatanparvarlik, tartib qoida bahonasida ba'zi noto'g'ri ishlarni yetkazib turdik. Bu sotish emas, yaxshi tarbiyamizdan deylik. Shu sababli hamma diqqat bilan eshitish kerak. Eshitganlarini yaxshi tushunishi va qiziqqonlik qilmasligi lozim. Abdulhay, bu arada seni yana davlat tarbiyasiga taklif qilyapman. Ovozingni o'chir Erxan. Burmus, sen masalani bilmaysan. Muzlatkichga qarachi, muz tayyor bo'ptimikin. İçkilik içeriyen payet mi hazır? Aynı payet ediyo. Tavba kılgamız estağfurullah. Yok. Mavzu miyim bilen bağlıq. Opa, mavzu başka. Erkekler dünyasında ayol masalası hammanın oldida gaplashilmaydi. Yok. Jon Polatdan bir narsa so'radik, o'shani javobini beradi. Ezmalik qilib boshimni aylantirmanglar. So'raydiganlarim yozib olganman. Chalg'itmanglar. Bo'ldi, jiminglar. Ba'zi ishlarda hazil ketmaydi. Hamma kutsin va eshitsin. Gör. Meni so'rabsiz, efendim? Bugün bir yerden ketaman. E'tibor tortmaydigan bir mashina ve ishonchli haydovchi top. Nimadir bo'ldi mi? Aytganlarimni qil. Unaqada sizni tezroq chiqaraylik, efendim. Kunduzga qolsangiz prokuror ko'rishi mumkin. Rifat. Meni bir yerga qanday kiritgan bo'lsang, o'shanday chiqarasan. Endi borib aytganlarimni qil. Hozir aytadigan gaplarimni oxirigacha eshitinglar va so'zimni bo'lmanglar. Bu yerda og'zimdan chiqadigan har bir so'z ishonish qiyin bo'lsa ham haqiqat. Sharafim bilan qasam ichaman. Men dunyoga Efe Qoraxonli bo'lib keldim. Mehmet Qoraxonli davlat bilan teskari bo'lishi sababli olib qochildim. To'rt yoshimgacha yetimxonada katta bo'ldim. Keyinchalik aniqlaganim, meni olib qochgan odam Aslan Akbey tomonidan Umar ota bilan Nazifa onaga farzand qilib berildim. Ismimni doim Ali deb bildim. O'quvchilik paytimda Aslan Akbeyning oldin kutubxona xodimi, keyin esa kitob sotuvchisi bo'lib qarshimga chiqishi va oilamiz do'sti bo'lishi sira tasodif emas ekan. Aslan Akbeyning taklifi bilan siyosiy bilim olish uchun Anqaraga ketayotganimda yana uning gapi bilan
JHT nomli razvedka tashkilotiga kirdim. Davlatim va xalqim uchun ishlashni taklif qilgach, rozilik bilan qabul qilib, vazifalarni jon dilimdan bajardim. Tashqi ishlar guvohnomasi bilan dunyoni bir qancha davlatlarda urushlarda qatnashdim. Bu vaziyatni hatto oila va yaqinlarim ham, Aslan Akbeydan boshqa hech kim bilmadi. Aslan Akbey meni Istanbulga qayta chaqirganda eng qiyin vazifa berdi. Yuzimni o'zgartirib, mafiya ichiga kirib, Mehmet Qoraxonli boshchilik qilayotgan yashirin tashkilotni yo'q qilish. Bu operatsiyaning nomi Qashqirlar makoni edi. Qiyin kunlar edi. Onam, otam va sevgan ayolim o'limimga yig'layotganda men mafiya ichiga Duran amakining jiyani sifatida kiritildim. Buni qabul qilishimning sabablaridan biri shu ish tufayli yaqinlarim zarar ko'rmasliklarini bilishim edi. Taqdir. Shundan keyin bu yerdagi hamma meni Polat Alamdar sifatida tanidi. Men Polat Alamdar sifatida kirgan bu makonda menga aytganlaridan umuman boshqa dunyoni ko'rdim. Davlatning va millatning ko'ringandan ham kattaroq xavf ostida ekanligiga kunma-kun guvoh bo'ldim. Kunlardan bir kuni Mehmet Qoraxonli tomonidan qalamim sindirilishi uchun chaqirildim. Va o'sha kuni Aslan Akbeyni o'ldirilganini eshitib, men hal qildim degan bu tizimda siri bilmaganlarim bilan qarshilashdim. Meni olib qochgan aslida Aslanbek ekanligini bir kuni dadam bilan kurashish uchun tarbiyalagani, yana o'sha paytda Abdulhayning aslida kimligini, Aslan Akbey tomonidan davlat odami sifatida yonimga joylashtirilganini bildim. Shubhasiz Abdulhayning ham menikiga o'xshash hikoyasi bordir. Sizlarga aytilgan ushbu hikoyani eshitgan hamma kabi Dug'u Eshrif o'g'li ham o'sha kunlarda hayotdan ko'z yumdi. Bu hikoyani hammasini faqatgina bu xonadagilar biladi. Va bu xonadagilarning jonlari ortida bo'lgan kuchlar. Men Efes sifatida bilmasdan kirgan bu yo'limda, Ali sifatida boshlagan bu da'voda Polat Alamdar sifatida bir yo'l ayrilig'iga keldim. Bu joyda baronlikkacha ko'tarilib, davlat istagan tizimni aniqlab, yo'q qilib, vazifamni tugatdim. Davlat oldidagi qarzimni to'ladim. Endi oldimda ikki yo'l bor. Birinchi yo'l. Bu bilganlarimni davlatga aytib, taslim bo'lib o'lish. Ikkinchi yo'l esa
barcha ishlarni o'z gardanimga olib, ularni boshimizga solganlar bilan oxirgi nafasimgacha urushib bo'lish. Men birinchi yo'lni tanlashdan voz kechish kerakligini, buning millatimiz uchun xiyonat ekanligini ko'rayapman. İkinci yo'lni tanlashga kelsak, men endi davlat uchun ishlamayapman. Davlat uchun ishlaydiganlarning shubhasiz qabr toshlari bordir. Men millatim uchun kurashib, millatim uchun o'lishni istaydigan odamman. Meni hech qachon qabr toshim bo'lmaydi. Men bugungacha bo'lgan kurashlarimda kuchni sizlardan, yaqinlarimdan oldim. Bu aytganlarimdan keyin yorimda bo'lish bo'lmaslikni o'zingiz hal qilasizlar. Bu meni kurashim. Bu kurashimda yorimda bo'lishni istaganlar bilishi kerakki, ularning ham qabr toshi bo'lmaydi. Meni kurashimni o'z kurashi sifatida ko'rmaganlar ham bo'lishi mumkin. Bundaylar chiqsa, ulardan roziman. Bu olamda rozilashishni yana bir yo'li bor. Bugungacha men sizlardan qanday joningizni istagan bo'lsam, hozir meni jonim sizlarga halol. Og'a, bu qurol bo'sh. Magazinidagi hamma o'qlarni peshanamizga joylashtirdingiz. Yo sizni otaman yoki o'zimni. Va yoki ikkisini birdan qilaman. Aytganlaringiz o'zingizni gapingiz. Bizga nima deb javob berasiz? So'ramayman, Mati. Og'a, siz bizni yaxshi ko'rdingizmi yoki bizdan foydalandingizmi? Keldik og'a. Mashina shu yerda. Shu paytda haydovchilikka kimni topsa ekan, a? Keragi yo'q. Mashina tozami? Toza. Prokurorning eski mashinasi. Yaxshi. Rahmat, Rifat. Arzimaydi og'a. Bir foydamiz tekkan bo'lsa. Foydang tegdi. Minnatdorman sendan. Qo'llaringizni o'pay og'a.
Men sizlarni juda yaxshi ko'rdim, Mimati. Hammangizni alohida juda yaxshi ko'rdim. Foydalanishga kelsak. Seningcha meni bu yerdagi kimga ehtiyojim bor? Qabr boshida o'zingni otayotganingda yoningga sendan foydalanish uchunmi yoki yaxshi ko'rganim uchun yugurib keldimmi? Aynan mana shuni javobini qidiryapman, og'a. Mimati. Chaqir bo'lgandi. Seni ham daftaring yopilgandi. Seni nimangdan foydalanay? Balki chaqirni siz bo'lganingiz uchun o'ldirishgandir. Men bo'lmaganimda-chi? Balki chaqirni senga o'ldirtirishardi. Mimati. Tushunmayapsan. Qo'g'irchoq bozor qo'g'irchoq o'ynatayapti. Hamma kuch, mafiya, odat degan narsa bor deb o'ylayapti. Sizlarni yaxshi ko'rmaganimda tashlab ketardim. Hammangiz bu yo'lda yo'q bo'lib ketardingiz. Ammo sizlar bo'lmaganingizda, sizlarni yaxshi ko'rmaganimda men ham bu o'yinni ichida borgan joyimgacha borar, bora olmaydigan joyimda vatanim omon bo'lsin deb jon berardim. Ha, jon Polat. Bularning bari ko'ngli toza yigitlar. Sen ularni yaxshi ko'rding. Ular ham seni yaxshi ko'rishdi, bu aniq. Bir-birlaringizga do'st, yor bo'ldingiz. Men bir narkotik savdogari edim. Xusrav og'ani o'rniga qo'yish uchun meni amallab qamoqxonadan olib qochdinglar. Keyin ishingiz bitgach meni nega tashlamadinglar? Biz ham davlat qanday ish qilishini bilamiz. Bu qanday davlat vazifasi bo'ldi? Hammangiz avvalo shuni tushunishingizni istayman. Meni vazifam xaloni yo'q qilish, Mematini hal qilish, Erxonni sharmanda qilish, Abdulhayga egalik qilish emasdi. Meni vazifam o'yinni buzish edi. Sizga kelsak, xalo. Men xudo emasman. Gunohlaringiz jazosini albatta olasiz. Yo bu dunyoda, yo narigi dunyoda. O'sha ishga qaytmasligingiz uchun men sizni yaxshi ko'radigan odam sifatida, faqatgina yaxshi ko'radigan odam sifatida bu ishni qilishingizga to'sqinlik qildim. Vazifamni bajardim. Mimati. Xayolingda gumon qolgan bo'lsa tashqariga chiqar. Men xayolingda gumon bo'lsa sen bilan bo'lmayman. Aldanish jahlimni chiqaryapti, og'a. Qanaqa aldanish, Mimati? Kim kimni aldadi? Shuncha yildan beri birgamiz. Otganimizni ham ko'rdik, ko'mganimizni ham ko'rding. Bularni nima uchun qildim? Pul uchunmi? Ayollar uchunmi? Shon-shuhrat uchunmi? Mansab uchunmi? Nima uchun qildim? Vazifam dedingiz, og'a. Vatanni sevish vazifami? Sen vatanni sevmaysanmi, Mimati? Sevaman. Biz boshqacha sevamiz, Mimati. O'zimdan, otamdan, onamdan, yorimdan, singlimdan voz kechib, shu yo'lda o'ladigan darajada sevamiz. Shuni aldov deyapsanmi, Mimati? Bu aldov emas, og'a. Endi xayolimda gumon qolmadi. Bu aytganlarimdan voz kechsam, meni oldimga chiqib menga to'xta demasalaring, sizlardan rozi emasman. So'z berasanmi, Mimati? So'z beraman. So'z berasanmi, Abdulhay? So'z beraman. Söz beraman, og'a. Og'a, söz beraman. Söz beraman. Halo. Sözüm tugadi, jiyanim. Yana qanaqa söz? Va'da beraman. Va'da. Endi navbat singlimga. Oralaringdan faqat uni aldagandim. Faqat unga beradigan javobim bor.
qanday qilib odam vatanini ota-onasidan ortiq sevadi? Aslo noto'g'ri tushunma. Bir tomonda g'ururlanyapman. Katta ish qilyapsan. Ammo bir tomondan oilangga bergan azobni ko'rgach, bunga arziydimi deyman. Buni men ham ko'p so'radim. Arziydimi? Arzish arzimasligini oxirida ko'ramiz, Safiya. Sal oldin aytganlarimni 3 kun ichida bilmadim, Safiya. 3 yilimni 33 yilimni oldi. Seni darding millionlab odamlarni xursand qilishga urinish. Aytaylikki shunday. Bu bir onani sevinchidan ulug'roqmi? Onamning meni tarbiya qilgan axloqqa ko'ra. Ha, ulug'roq. Onangni yoki yaqin odamingni xursand qila olgan, olmaganingni ko'zlaridan ko'rishing mumkin. Tanimagan millionlab odamlarni xursand qila olganini bilolmaysan-ku. Ammo buni ham onangni ko'zlarida ko'ra olasan. Tarozim shudur. Xo'p, tarozim deganing onang muqaddasmi? Bir hovuch tuproq muqaddasmi? Muqaddas nima o'zi? O'lishga loyiq, hurmatga loyiq. Non avvalo bir bug'doy donasi. Bug'doy boshog'i. Boshoq bu tuproq. Tuproqni bosishing mumkin. Ammo nonni bosolmaysan. Chunki senga berilgan tarbiya yerda non ko'rganingda uni o'pib, ko'zingga surtishni, yuqoriroq joyga qo'yishni o'rgatadi. Senga muqaddas narsalarni o'rgatadi. Vatan menimcha muqaddas. Yaqinlarimdan ham muqaddasroqmi? Yaqinlarim bo'lgani uchun vatan bor. Sen biz bilan qondosh ekanligingni qachon bilding? Anig'ini. Dadang o'lgandan keyin. Dadang deyapsan? U yaxshi odam emasdi, Safiya. Albatta, sabablari bordir. Ammo u odam yomon odam edi, Safiya. Mayli, dadam yomon bo'lgan deylik. Oyimchi. Oying ona edi. Seni ham meni ham dunyoga keltirgan ayol edi. Oying yaxshi odam edi. Nega seni dunyoga keltirgan ayolga xursandchilikni ravo ko'rmading? Unga qarzdor eding. Butun umrini shunga bag'ishlagan. Yotoqdan turolmay qolgan, yillar bo'yi nimaga yashayotganini bilmagan. Faqatgina bir marta o'g'lini ko'rib, uni o'g'lim deyish orzusi bilan o'lgan onaga uning o'g'li ekanligingni nega aytmading? Aytdim. Men 30 yil farzand dog'ini ko'rgan onaman. Balki sen ham shuncha yil onangni ko'rmagandirsan. Senga qarshi doim yaxshi hislarda bo'ldim. Sababsiz ilk ko'rganimdan boshlab. Buni sendan yashirmayman. Endigina tuzalganimda Mehmet mendan sen haqingda bizni o'g'limizmi bu deb so'ragandi.
Nega bunday narsani so'radi? U oilamizga oid bo'lgan bir narsani senda ko'rgani uchun. Endi bu unchalik muhim emas. Mehmet endi yo'q. Efe bir kuni albatta keladi. Ammo sen borsan, bizni yonimizdasan. Eng qiyin kunlarimizda katta yordam berding. Men farzandog'i nimaligini bilaman. Sen meni yana bu azobni tortishdan qutqarding. Safiyamni qutqarding. Bu jirkanch dunyoda hammani azob tortish uchun u yoki bu gunohi bordir. Ammo Safiyaniki yo'q. Uni na gunohi, na bir aybi bor. Ajoyib farzandingiz bor. Ikkita ajoyib farzandim bor. Bu uzukni taqishingni istayman. Bu Mehmetning uzugi. Endi seniki. Bir kuni Efeni uchratsang va bu uzukka loyiq ekanligini ko'rsang, unga topshirasan. Buni qabul qila olmayman. Bir onaning iltimosini rad qilmaydigan darajada yaxshi farzand ekanligingni bilaman. Men bu qo'lni tushimda ko'rganman. Efeni qo'li sifatida ko'rgandim. Menga aytadigan gaping yo'qmi? Bor. Aslida bor, ammo qanday aytishni bilmayapman. Bir tomondan aytish juda qiyin. Bu hamma uchun xavfli bo'lishi mumkin. Ammo men onaman. Bilaman. Siz meni onamsiz. Efe. Sizdan yashira olmasdim. Bunday qilishga haqqim yo'q. Men ham anchadan keyin bildim, ammo o'g'lim Efe. Bilardim. Mendan Mehmet so'radi. Qilich so'radi. U Efemi deb so'rashdi. His qilardim, ammo aytolmadim. Aytmadim. O'g'lim. Umar efendilerini uyda ko'rgach, uyimasdir dedim, ammo ichimda bir his bor edi. Yuzingga nima qilishdi, Efe? Nargis xonim,
Men seni onayman. Oye. Oye. Bu aramızda sır bo'lib qolish kerak. Hammamizning xavfsizligimiz uchun. Avvalo Safiyani. Men seni yuzingni ko'rdim. Ovozingni eshitdim. Seni ushlab ko'rdim. Endi xudo jonimni olsa ham roziman. Efe. Meni juda xursand qilding. Koshki o'sha paytda yoningizda bo'lsam-di. Oyim gaplaringni eshitdilar. Seni bilib oxirgi nafasini olibdilar. Sen juda yaxshi odamsan. Nizomiddinni dardi nima? Nega bunchalar yomonlik qilmasa? Nargiz Qoraxonlining bu ishga aralashishi to'g'ri emas, Qilich. Biz kengashni qurganimizda u qayerda edi? Bemor yotgandi. Eridan ayrildi Nizomiddin, buni o'zing yaxshi bilasan. Erini azasini tutsin. Siyosat uning ishi emas. Bizning kengashimiz bir oila tashkiloti emas. Kengashdagi ishlar faqatgina kengashdagilarga aloqador. Bizlarga aloqador. Baronlik kursisiga kimdir o'tirmas ekan. Bunaqa ishlarning ko'payishidan qo'rqaman. Shuning uchun sendan yordam so'rayapman. Meni bilasan. Men qarorni qanday boshqargan bo'lsa, shunday davom ettiraman. Samuel yoki Lazio saylansa, ular qolganlarni yo'q qiladi. Biz degan narsa qolmaydi. Qilich, sen omonatchilik qilish dardidasan. Bu kengash bir xonadonniki emas. Qoraxonlik bo'ldi. Merosi tarqatildi. Efe Qoraxonlik qayerda bo'lsa ham bu meros bilan umrining oxirigacha betashvish yashaydi. Ammo sen kengash ham uning merosidek omonatchilik qilib baronlikni biz tanimagan, bilmagan, xayolatga topshirish dardidasan. Bunaqa dardim yo'q, Nizomiddin. Senda bo'lmasa ham Nargizda bor. Yana Qoraxonlik kabi ish yuritishini aytyapsan. Qoraxonlik to'g'ri ish olib borganda edi, hozir boshimizda bo'lardi. Ayni ishdan aynı natija chiqishidan qo'rqaman. Samuel va Lazio'dan ko'ra sening bu ahvolda qolishingga achinaman. Samimiy tuyg'ularing uchun rahmat. Ammo fahmlashimcha, sendan yordam so'rash o'rniga kengashni borligi davom etishiga ishonishni so'rash to'g'riroq shekilli. Nizomiddin. Balki. Qilich. Balki vakolat doirasida so'rashdan voz kechish kerakdir. Baronni baron qilgan ikki kishi bor. Bittasi sen, bittasi men. Agar bittasi baron bo'lsa, bu yo sensan yoki men. Baron bo'lishni xohlayapsanmi? Agar baron bo'lishni xohlasam, bo'lardim. Seni baron bo'lishingni istayman. Ammo ikkinchi odam sifatida emas. Nargiz Qoraxonlikni boshqaruvida emas. Efe Qoraxonlik kelgunuchi emas. Meni majburiyatlarim bor, Nizomiddin.
Seni en katta majburiyatin oldu. Buni qabul qilmasang, o'zingni ot. Sen ham ol. Shunday qilmoqchi ham bo'ldim. Nega qilmading? Qila olmadim. Bu seningcha kuchsizlikmi? Yo'q. Qilich. Ikkalamiz ham nimaligini bilamiz. Senga kelishuv taklif qilaman. Bu faqatgina ikkalamizni oramizda qoladi. Nima? Haqiqat nima bo'lsa ham, ertami kechmi bilamiz. Ammo meni haqiqatlarimga kelsak. Oyim va dadamga qarzim bor. Endi ularga ham aytish vaqti keldi. Men ham sen bilan boray. Bu yerda bo'lishing xavfsizroq. Seni yoningdan xavfsizroq joy yo'q. Qabul qilishsa, sendan keyin ularning yonidan ham huzurli joy yo'q. Qiyin kecha bo'ladi. Bunga chiday olasanmi? Bu kurashingni qanday qabul qilishlariga qiziqyapman. O'sha yerda bo'lishni istayman. Balki shu yo'l bilan seni tarbiyalaganlarni yaqindan taniy olarman. Bu gaplaringga ishonish qiyin. Barcha tizgin meni qo'limda. Birozdan keyin Samoy keladi. Lazio uni shantaj qilgan kasetani olib keladi. Men seni uyingdan chaqiraman. Uchovimiz bu yerda bir qarorga kelamiz. Samuel o'sha payt bu qarorga keldik deb o'ylaydi. Qashqirlarni hammasini bir-biriga qarshi qo'ydik deylik. Polatni qanday taqqa o'tkazasan? Qari qashqirlar eng oson kimni yengadi? Yosh qashqirni. Nima bo'lsa ham hamma uni osongina taxtdan tushirish mumkin deb o'ylaydi. Men bunday o'ylamayapman. Agar men adashgan bo'lsam, Polatni u yerdan tushirish uchun boshqa rejim ham bor. Qanaqa? Kengashni yo'q qilish. Kengashsiz biz nima bo'lamiz? Tushunmayapsanmi, qilich? Faqatgina sen va men qolamiz. Bu o'yinni o'ynash qiyin. Qoraxonli oson o'yin o'ynamayotgandi. Uni ortidan borsang, shunday. Polat Qoraxonlining o'g'limi? U FMmi? Agar bu sen uchun ahamiyatli bo'lsa, bu ishdan voz kechamiz. Men seni majburiyatlaring bilan, hissiyotlaring bilan bu ishga kirmayman. Polat Qoraxonlining o'g'limi yo'qmi? Yo'q. Sen bilan birgaman.
ahvoli qalay, doktor bey? O'pkasida muammo bor. Nafas olib chiqarishda qiynalyapti. Bu afsuski yanada yomonlashadi. Ey xudo. Operatsiyada biror nima bo'ldimi? Tanasi kuchsizlangani sababli organlarini asta-sekin yemirayapti. Endi nima qilishni ham bilmayman. Polatni vaziyat sal yaxshiroq bo'lganida, balki chet elga olib borarmidik? Biror nima qilardik. Xudo xohlasa Polat og'a qutiladi. Opamni ham hayotga qaytaradi. Xudo xohlasa. Mana ko'rasiz opa. Doktor bey, opamning ahvoli qanday? Vaziyatni onangizga tushuntirdim. Elif xonimni nafas olish jihoziga ulaymiz. Nega? Kriptexni mendan oldin seyfdan Polat orqasidan oldi. Bu sef qayırdı. Bo'ldi mi Nevzat? Bo'ldi og'a. Uyning atrofida politsiya yo'qmi-kan, Jon Polat? Bo'lsa ham bir yo'lni topamiz xalo. Xudo o'zi qo'llasin. Barchamizni. Hamma keyin bu yerga keladi. Men bo'lmasam xalo bormaymati. Xalo bo'lmasa sen. Xo'p og'a. Bizni o'ylamang. Bu ishni bitira qolaylik. Sofiya. Ko'rishguncha. Ko'rishamiz, singlim. Hurmatli baronim Jon Polat. Omonat. Buni faqat siz saqlay olasiz.
ichida nimaligini bilsak shunga qarab ish qilardik. Vaqt kelgach aytaman. Yaxshi. Bu yerni faqatgina siz va men bilamiz. Dunyo holini bilib bo'lmaydi. Yashirinishimiz kerak bo'lib qolishi mumkin. Shu yerga borasiz. Sizdan boshqa hech kim, hatto tug'ishgan jangingiz ham bilmasin. Bosh ustiga, lekin hurmatli baronim jon bo'ladi. Odamni qiynama, jang bo'ladimi? Yo, yo'lchilikmi? Har ikisi ham bizga mos, Halil Ibrohimbey. Men bu yerga borishim kerakligini qanday bilaman? Kerak bo'lganida o'zim sizga xabar beraman. Erhan, sizlar purumuz bilan oyoq kiyim bo'yatish salonini kuzatinglar. Ko'ringlarchi, bu odamlar qayerga boradi, qayerda yashaydi, nima qilishadi? Og'a, meni rasvo qildingiz. Yonimga qo'lidan ish kelmaydigan odamni berdingiz. Uni o'rgatishim kerak menda. Kimni beray, Erhan? Davlat tarbiyasini olgan bir ortasini-da. Bo'ldi endi, Erhan. Tarbiyasiz. Seni aytmayapman. Bo'pti, men purumuz bilan boraman. Kerak bo'lsa bir o'zim ham bora beraman. Bor, oyoq kiyimini bo'yachiga odam toparsan. Turmus, odamiga sherik bo'ldikmi? Muammo chiqarma. Kemaga tushganni joni bir. Agar bormasam, bir o'zing qiynal, qolasan bilib qo'y. Biz Abdulhay bilan Nizomiddinni uyini boylaymiz. Xudo berdi sizlarga. Qanday yaxshi. Siqildinglarmi, mushtlashasizlar? Kechirasiz, Xalot og'a. Men kayfiyat ko'tarilsin deb yoningizda shunday qilayotgandim. Nima qilayotganding? Ezmalik qilyapti, tog'a. Aybga buyurmang. Qanaqa ayb? Ayb avratda bo'ladi. Meni tushunmaganim, Jon Po'latni o'ziga Nizomiddin dedi. Bu odam nega bora o'zi seyfni ochmadi? Sariq qizni qo'liga uzukni berib seyfni ochishini kutdi. Aldırraqlı qayırdaydı. Tekstni olishibdi. Polat kelishga keldi. Elif nima qilsin? Kundan kunga so'lib boryapti. Ey xudo, o'zing yordam ber. Umorada bir narsa demaysizmi? Nima de o'g'lim? Qizning umri tugashini kuzatib turaveramizmi? O'limizdan nima ham kelardi? Polatni kelishiga umid qiladimi deb qo'rqaman. U kela olarmidi? Quvg'unda yuribdi. Kasalxonaga yarador ahvolda keldi. Tuzaldi, oqlandi ham deylik. Qizning ahvoli ma'lum-ku. Umid qiladigan ko'p narsa yo'q. Meni ko'nglimda bir narsa bor. Shunaqa narsaki, aytiladigan narsa emas. Faqatgina his. Ko'nglingiz nima deyapti, Nazifaxona? Ko'nglim ko'p narsa deyapti. Eng avvalo kun chiqmasdan nimalar chiqadi deyapti. Bu umidmi? Yo'q. Bir fikrim, bir choram, bir darmonim bormi? Yo'q.
Ammo ko'nglim yaxshilik bo'lishini aytyapti. Xo'p, bularning bari bo'lib o'tayotganda qilich qayerda? Hamma gap mana shunda. Shu ishlar bo'lib o'tayotganda qilich qayerda? Firoya qurol o'qtalganda, dadang o'lganida, sen olib qochilganingda, onang o'ldirilganida, hamma qamoqqa tashlanganda qilich qayerda edi? Uydagilar biror narsadan shubhalanishdimi? Yo'q. Ertaga boshlaymiz. Ertagami? Ertaga. Hamma yo'q bo'ladi. Faqatgina sen va men. Yana odobli bo'lsa, laziyo tirik qoladi. O'ldiramizmi? Hammani emas. Ba'zilari qamaladi, ba'zilari ketadi. Ba'zilari o'ladi. Kengash bo'lmasa, biz nima qila olamiz? Endi kengash degan narsa yo'q qilich. Bo'la olmaydi ham. Safiyaga hech narsa qilmaysan, to'g'rimi? Yo'q. Faqatgina biroz vaqt mehmon qilamiz. Sen u olib qochilgandan keyin kompyuterni sindirib, fokusni ortiga tushasan. Tulki Andrey Polatning odamlarini ushlab turgan makonni bosasan. Sen u yerga kirganingdan 5 daqiqa keyin politsiya keladi. Ammo sen u yerda bo'lmaysan. Sen ishonchli bir shaklda men aytgan manzilga ketayotganingda Polat Alamdar bu jinoyatlarni qilgan odam sifatida yo'q bo'ladi. Menga manzil berasanmi? Yopayekandik, efendim. Yopaver, usta. Ertaga har doimgi vaqtda kelaman. O'shanda kiraman. Xo'p bo'ladi. Yashirinadigan joyini o'zim topaman. Kerak bo'lsa, o'zim senga chiqaman. Menga ishonmaysanmi? Qashqirlar ovga chiqib tuzoqqa tushsa, boshqa qashqirning tashlagan qadamiga ham ishonmaydi. Sen qochib yurib menga chiqa olmaysan. Unda yashirinaman. Kerak bo'lsam, senga qanday chiqishimni aytasan. Qanday aytasan? Bilmayman. Qo'l oyog'im titrayapti. Men mashinada o'tirsammi? Sen bu yerda nima qilyapsan, birodar? Jinni bo'ldingmi? Hamma yoqda politsiya. Va alaykum assalom. Marhamat, xush kelibsizlar. Ichkariga kiringlar. Bu soqol mo'ylovli odam ish yoldi qolsin, navbatchi bo'lsin. Go'zal qizim ham ketdi-ku. Bizni qanchalar xursand qildinglar. Salom. Xush kelibsizlar. Kasalxonaga ham kelibsan, ammo men ko'ra olmadim. Seni yarador deb eshitdim. Hayolim senda edi. Kelib juda yaxshi qildinglar. Sizlarni bezovta qilmadikmi? Qanaqa bezovtalik? Men kun chiqmasdan nimalar chiqadi deyotgandim. Istagim mana shu ekan. Qani, marhamat, kiringlar.
Meni aytadigan gaplarim bor. Tinchlikmi? Mana shular. Ular ekanligini ko'rib turibman. Ko'r emasman, Turmus. Sen bunisini kuzat. Bo'lmaydi, Turmus. Kebeqqa. Bu bechoralar qayerga borishardi? Uylariga borib yotishadi. Nimasini kuzataman? Turmus deyapman. Qayerdan kelyapti ekan? Bilmadim. Ertalabgacha kutamiz. Kutamiz. Mendan xafa bo'ldingmi? Yo'q. Yaxshi. Yana mendan bir narsani yashirsang, yana shuni bilaman. Yana shunday qilishim kerak bo'lsa, yana sendan yashiraman. Qani, birodar, odamni qiynamay gapir. Men Nevzatga qaraychi, balki u ham choy ichar. O'tir. Sofiya. Iltimos. Yomon narsa bormi, bolam? Bor, Umar ota. Bor. Xudoyim, o'zing chidashga kuch ber. Boshqa chidaydigan narsa qolmadi, Nazifona. Men aliman. Meni kechira olasizlarmi?
Hech bo'lmasa sen bir narsa de hikmat. Sen ham jim bo'ldingmi? Men sen bilan alohida gaplashaman. Polat. Ali. Xo'p, yaxshi bolam. Bu yo'lga kirishga qachon qaror qilding? Qachon qaror qildim? Esingizdami dedi? İkinci kurs oxirida Ankara'dan gapirib keldim. Universitetdagilarning hammasi unaqa bunaqa. Men o'qishni tashlayman. Bulardan hech qanday foyda yo'q. Hammasi cho'ntak dardida. Hech kim vatanini, millatini o'ylamayapti. Shuncha haqsizlik, adolatsizlik bor. Hech kim ovozini ham chiqarmayapti degandim. Siz menga Hazrat Husayn hikoyasini aytib bergandingiz, eslaysizmi? Eslayman. Aytgandingizki, Hazrat Husayn Kufaga ketish uchun yo'lga chiqish oldidan mo'minlar ketma ey Husayn. Kufaliklar seni yarim yo'lda tashlab ketishadi. Seni sotishadi deyishibdi. Hazrat Husayn men hech kimga ishonib yo'lga chiqmayapman debdi. Katta zulm, ko'p adolatsizlik bor. Men bu yo'lga chiqmasam, bu yo'lni boshlamasam mendan keyin hech kim zulmga qarshi bosh ko'tarmaydimi? Adolatsizlik bilan kurashmaydimi deb qo'rqaman degan deb aytgandingiz. Ana o'sha kuni qaror qilgandim. Men adolatsizlikka qarshi urush ochganlarning yo'lidan bormasam, sizni o'g'lingiz bu yo'lga kirmasa kim kiradi deb o'yladim va shu yo'lga kirdim. Birodar, mayli kirding ham deylik. Ovozingni, yuzingni, o'zingni o'zgartirishing shartmidi? O'g'lim. Eshitaman. Qorning ochmi? Och, oyi. Juda och. Thank you.